Assalomu alaykum. 2023-yilning 10 oy davomida Ombudsmanga O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, xorijiy davlatlar fuqarolari va fuqarolik bo'lmagan shaxslar, xorijiy davlatlar fuqarolarining ombudsmanlari, jamoat tashkilotlari va boshqa yuridik shaxslardan jami 10.5 mingta murojaat kelib tushgan. Murojaatlarning 12-tasi belgilangan tartibda anonim deb topildi. Murojaatlar hududlar kesimida tahlil qilinganda eng ko'pi Qashqadaryo, Surxondaryo va Toshkent shahriga. Eng kam murojaatlar esa Sirdaryo va Qoraqalpog'iston Respublikasiga to'g'ri keladi. Hisobot davrida Ombudsman tomonidan fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash yuzasidan tashkilot hamda mansabdor shaxslarga 115 ta ta'sir chora shaklidagi hujjatlar kiritildi. Bu ko'rsatkich 2022-yilning shu davrida 88 tani tashkil etgan. Qayd etish joizki, Ombudsman ta'sir chorasi natijasida 2 nafar fuqaro oqlanib, ularning sudning qarori bilan to'liq reabilitatsiya qilinishi ta'minlandi. Ombudsman tomonidan 2023-yilning 10 oyi davomida fuqarolarning murojaatlari asosida undirilgan hamda undirilishi belgilangan jami mablag'lar salkam 1.5 milliard so'mni tashkil etadi. Fuqarolarning ish haqi va mehnat munosabatlari bilan bog'liq to'lovlar bo'yicha 557.2 million so'm mablag' undirildi. Murojaatchilarning qarzdorligi, sog'lig'iga yetkazilgan zararlar va ma'naviy zararlar va boshqa to'lovlar bo'yicha yuzaga kelgan huquqiy munosabatlarga oid ariza va shikoyatlarning o'rganilishi natijasida undirilgan summa 144.3 million so'mni tashkil etadi. 6 nafar fuqaroga asossiz qarzdorlik talablari banklar tomonidan bartaraf qilindi. Ikkita holatda asossiz yechilgan 10 million so'm pul mablag'lari murojaatchilarga qaytarildi. 3 nafar fuqaroning mulkiga majburiy ijro byurosi tomonidan qo'yilgan taqiq yechildi. Shuningdek, mol-mulk bilan bog'liq murojaatlarni o'rganish natijasida tuman hokimligi qarorining bekor qilinib, fuqaroga merosdan ulush ajratilishi ta'minlandi. Yana bir fuqaroning o'zganing yer uchastkasidan cheklangan tarzda foydalanish huquqi belgilanishi ta'minlandi. 17 nafar fuqaro ish bilan ta'minlangan, 34 nafar fuqaro ishga tiklangan, 5 nafar fuqaroning ish joyi saqlab qolingan. Bundan tashqari 7 nafar ish beruvchi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 49- va 198-moddalariga ko'ra jarimaga tortilgan va jami 17 million so'mdan ortiq summa undirilgan. Ombudsmanning fuqarolar manfaatida yo'llagan murojaatlari bo'yicha so'roviga muvofiq davlat mehnat inspeksiyalari tomonidan sudlarga 7 ta da'vo arizalari kiritilgan. Ombudsman tomonidan murojaatlarning o'rganilishi va ko'rib chiqilishi natijasida fuqarolarga moddiy yordam hamda tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun 190 million so'mdan ortiq moliyaviy yordam ajratilgan. 3 nafar talabaning oliy ta'lim muassasalaridagi 10.6 million so'mlik kontrakt pullarining to'lanilishiga erishilgan. Pensiya hisoblashda 3 nafar fuqaroning ish staji inobatga olinmaganligi tufayli pensiya bo'limlari tomonidan chiqarilgan qaror bekor qilindi hamda pensiya miqdorini qayta hisoblash majburiyati yuklatildi. Shu bilan birga 10 nafar fuqaroga o'zini o'zi band qilish uchun ko'maklashilgan hamda 3 nafar fuqaroga nogironlik aravachasi va boshqa moslamalarning berilishi ta'minlandi. Shuningdek, boquvchisi va muqim turar joyiga ega bo'lmagan 2 nafar fuqaro saxovat uyiga joylashtirildi. 11 nafar fuqaroga tibbiy ko'rikdan o'tish va davolanish uchun yo'llanma berildi. 7 nafar xotin-qizlarga himoya orderi berilishi, ayollar daftariga kiritilishi, kadastr hujjatlari rasmiylashtirilishiga ko'maklashildi va ular murojaatlari asosida 2 ta holatda huquqbuzarga nisbatan ma'muriy javobgarlik belgilandi. Xotin-qizlarning ombudsmanga murojaatlari yuzasidan voyaga yetmagan farzandlari ta'minoti uchun 35.6 million so'mdan ortiq aliment to'lovlari undirilishi ta'minlangan. Shu bilan birga 2 ta holatda qarzdorga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 122 moddasiga muvofiq jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ombudsman so'rovi asosida prokuratura organi tomonidan protest kiritilishi natijasida fuqaroning 3 million so'mlik ma'muriy jarimasi bekor qilingan. Fuqarolarning davlat organlari va tashkilotlari mansabdor shaxslari xatti-harakatlaridan norozi bo'lib yozgan murojaatlarni o'rganish natijasida o'z vazifasini lozim darajada bajarmaganligi uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlarning 4 nafar mas'ul xodimi ogohlantirish olgan va boshqa turdagi intizomiy javobgarlikka tortilgan. Shuningdek, vazirlik va idoralarning 1 nafar mas'ul xodimi egallab turgan lavozimidan ozod etilgan va 5 nafar mas'ul xodimga hayfsan
berilgan. 14 ta holatda jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga muvofiq jinoyat ish qo'zg'atishni rad qilish haqida ichki ishlar bo'limlar tomonidan qabul qilingan qarorlar prokuratura organlari tomonidan bekor qilindi va qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlarini o'tkazish uchun yuborildi. Ombudsmanning xotin-qizlarning murojaatlari asosida prokuratura organlari so'roviga asosan bitta holatda aybdorga nisbatan jinoyat kodeksining 126.1 moddasi oilaviy maishiy zo'ravonlik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yana bir holatda aybdorning harakatlari jinoyat kodeksining 105-moddasi 1-qismidan 104-moddasi 3-qismi D bandiga muvofiq qayta malakalanishga erishilgan. Ekologiya atrof-muhitni muhofaza qilishga oid murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida salkam 10 million so'mdan ortiq ma'muriy jarima undirilgan ta'minlangan. Bizda hozircha shular to'liq ma'lumotni ombudsman.uz sayti orqali ham olishingiz mumkin.